Ontario Kölü bilen söhbet. Edebi hatire. Abduri Sübhi. Mikrofon aldıda Gülşen Abdülkadir. Ey Toronto şehrini muhabbet bilen kucaklap, onunğa çeksiz güzellik ada kılıp, bayrağımның rengide sozulup yatkan Ontario Kölü. Yeni geldim kırgaqlarımda. Sen bilen söhbetleşmekке, köngül sırlarımı tökmekке. Çünkü sen mening sır töküşke en muvaffaq, işençlik bir barlığım sen hayatımda. Ey Ontario Kölü. Senin huypeylan eğer besik temkilligen, dünyanın hem yerideki adalet süyer cengivarlığı kucak açkan, lastikini ayımay yaygan, peşini sılap onu güç cesaret bergen, mert, sehi, köngülü köksüken Kanada devletinde. Ondaqda mening huypeylimçi. Huypeylim şundaq yaralgan meni. Derya deniz bilen dertleşidigan, muңduşidigan. Söhbet başka, muң başka. Adam başka, ademilik başka. Dünyada adamlar köpeydi. Ama ademilik künükleşmekte. Bilem sen Ontario Kölü. Sen hayatımdaki men muңdaşkan birdim bir muңçum emas. Men Kaş deryası, İli deryası, Sayram Kölü, Marmara denizleri bilen men köp, hem de köp gitim hem söhbetli bulgan. Hayatımdaki en muhim, en nazuk ve en cesurane kararlarını bu söhbetler ve pişirilişlerden keyin algan. Ey Ontario Kölü. Seher vakti senin çeksiz ketken ıkıllarını qarap oturup, dünyadan bidar tefekkür kılış nim digen huzur her. Seherdi senin hüsnü cemalına toymay qaraş. Sana qarap pinip nefes iliş, men üçün yeter. Bundaq çağlarda senin ıkılların elip ketidi mening ruhlarımni uzaq vatanlarga qadar. Ey Ontario Kölü. Senin dolqullarың, mäyin şamalda elleylenişim, mening ana vatanımdaki Teklimakan çölüdeki kum barxallarının mäyin şamalda elleylenip uçuşlarına bekmi oxşaydı. Men su, o bir qara çöl kumluq. İkisi bütünley zıt ikki qum tursa, qandaqmı oxşay senin Teklimakanınğa dep mesxir qılma meni. Teklimakan aslida Teklimakan. O mu bir qancha ming yillar ilgari seningdek ko'z yetkisiz bepoyon dengiz edi. O mu sendek vatan simvoli, erkinlik erkisi, hayotlik manbasi. Ming afsus, bugun qurib bir tomchi suv uzar, dashti cho'l bo'lib so'zilib ketibdi. Kelib chiqish yiltizing bir bo'lgan Teklimakan cho'lidan salomlar elib keldi. Ey Ontario Kölü. Her dolqullaganda dehşetlik zor bir deniz suyunun qurup, Teklimakan çölligiga aylanıp qalganligidan ibaret bu tragediyadan sabaq al. Erkinligingning qadriga yet. Ontario Kölü. Sen faqat su bo'lib ko'rinsan, mendek sana baqqanlarga. Ama tabiating faqat suv emas, nurg'unlagan sir va hikmatlar quchoqlab yotgan
bir möcüzesin. Əslində sən kül emas, dengizsən. Amma suyundan tatıq boğalığı üçünla insanlar seni köl dep ataşqa mecbur bolmaqda. Bu yana bir möcüze emasmı hə? Ey dostum Ontario köyü. Mən pekar gayrıptım. Sana qarab turduğan deniz sahilde uyuyum. Amma sözüm var. Sözüm var sana deyirəm. Köngül sırlarım var sana deyirəm. Senin təpdingi qarab, öz-özümni tanışaş və öz-özümni qayta kəşf qilish üçün girvəklərimdə oturub durum. Ontario köyü. Bilirsən. Sen bilen mening o'xshashliklarimiz bor aslida. Sen muhavarang, men muhavarang. Sening go'zalliging havorang bo'lganliging. Havorang bayroqimni qirg'oqlarimga sanjib, erki do'lqinlaringni o'ynaqshib kelib, ana qirg'oqning quchoqlariga o'zini etishini tomosha qilib o'tiribman. Men sening shu erki do'lqinlaring bo'lib qolsam-chu kashki. Ey Ontario köyü. Sana üzerine attım. Ama ruhimle attım. Senin dolkuların tavlansın. Sana ruhimle attım. Mengülük olsun. Çünkü ben ölsem arzu armanlarım senin bilen mengü aksın. Yetküz halkımda. Senin sahillerinde oturup ah vatan dep ah urğallarım. Yetküz halkımda. Kalbimden en nazuk katlarım. Ontario köyü. Men hamam tuprağa aylanmadım. Ama ruhim mengü sen bilen kalıpsın. Ana vatan katta dep renjipti mende. Ruhlarımni, nayin şamallarım ve dolqunlarım bilen uçurup vatanga yetkazgin ko'ngil sirlarimni. Vatanning ketganligimni, kechganligim emasligimni, vatan uchun o'zimni chora deb ataganligimni, yuragimda har zaman vatan otliq bir sevgini ko'tarib yurganligimni. Ey Ontario. Ba'zan sana qarab, qo'saq ko'piklarimni shunchalik ko'p so'zlaymanki, sen tip-tiniq javobsiz anglaysan. Ba'zan sen dolqunlar urib tepchaklaysan ki ben sükutkuchimman. Xuddi hayot darsi ilayotgan o'quvchi. Sening bilan har holingda yolg'iz qolmoq mening eng go'zal va baxtli chog'larim. Sening bilan men xuddi yerining tashin afsonasi bo'ldim. Ey do'stim Ontario köyü. Muhitga qarab odamlarni qo'ypayli mijozi o'xshamagandek suvlarning tavi mijoz xulqi boshqacha yer va joyiga qarab Qash daryosi degan shash bir daryo bor bilamsan. Bu Ili daryosining yuqori yaqini. Men sen bilan tanishishdan burun ana shu ana daryoning bo'yida tug'ilib suvlarda cho'milib chiqdim. Bu ana daryo bilan ko'p sirdoshgan. Ko'shallig'im, ham qayg'um va eng nozik hislarimgacha ana shu daryoga to'kkan. Mendek isyonkorlar, mendek yuraklarimga patmay tashqinlab turgan dunyolar qadar g'oyat zo'r bir cho'qon ana shu shosh daryodan keldi. Saharimiz Qash daryosining shaqirgan ovozi insonga shunchalik kuch va jasorat beradiki, Qash daryosi bo'yidagi yo'g'on qoramtash ustiga o'tirib, ana daryoning shaqirgan ovozidan huzur olgan, xuddi o'zimni hurra deb ot choptirib ketayotgan, isyonkor bir qo'shinning ichida turayotgandek his qilgan. Yoshligimning jangovar chog'larini seg'inaman. Bir daryo, ama yuqoriqi iqlim Qash daryo, ya'ni shosh daryo. Ruhlaringni titratuvchi ajoyib o'zgacha bir shaqirgan ovozi bor. Ammo u tuvallab Ili daryosiga o'zgarishi bilanla sendek sukunat ichida oqadi.
Bu möcüz bolmay neme? Demek ki sükunatga çömgen ana daryo bir qahramanlıkka, küreşlerge hamıldır. Ey Ontario kölü, ben Qaş daryası bilen köp sırdaşkan ve muңdaşkan. Qaş daryası xuddi yiraqlarda hurra dep qo'shin tatib ketayotgan g'oyat zo'r inqilobchi qo'shinga o'xshaydi. Sen bo'lsang dunyoning nurg'ulg'an issiq sovuqlarini boshdan o'tkazgan tajribali diplomatlarga o'xshaysan. Ey Ontario kölü, kech kuz mezgili Kanadaning mashhur chinarlari eng oxirgi qizargan yopirmoqlari bilan qo'shilishayotgan bir sahar yana bo'ylarimga keldi. Osmondagi qora bulutlar sho'l tashlagan bo'z kerak, suvlarni holatda tinimsiz chayqalib turadi. Girvachlaring suv ustida laylab yurgan iqinlarni to'xtamay chayqaydi. Qalg'ashlar pastga tushib, beliq alg'ushlar to'xtamay cho'qrashmoqda. Ey ayol, ket, odamlarning yiniga ket. Deding do'lqinlaringni ana qirg'oqlarga qattiq urib. Yo'q, men odamlardan bezor bo'ldim. Bundan keyingi hayotimda suvlaring bilan pichirlashib yashayman, dedim men sana javoban. Sen qaqaqlab kulib ketding mag'rur holatda. Orqadilla, undaqda sen bir narsalarni bilishga boshlabsan, dedim chayqalib. Sen dedim, hey ayol ket. Ko'zlarimda qora bulutlar, yomg'ir kelyapti. Men dedim javoban, ey do'stim Ontario, men senda ko'tirishlik emas. Yağmur suvlarini ön-tünsiz qo'ynab elib, yo tashmay, yo zarlamay yashaydiman. Men bugun qirg'oqlarni xoin yomg'ir bilan urushmoqchi bo'lib keldim. Dunyoga yomg'irni bundan keyin hayotlik manbasi, bahor elchisi deb ta'riflamaslikni, uni xoin yomg'ir deb chaqirishlar kerakligi haqida jar salmoqchi. Yağmur şaqrab yağışga başladı. Kimliksiz. Çeşlerim yağmur suyu bilen yuyulmakta. Keç kızın açık şamili yağmur suyu bilen qo'shilib, ro'mollarimni hatto menimi uchirib ketishga tirishmoqda. Men yağmurga qarab baqirdim. Ey xoin yağmur! Yağmur ittifoqli shamol bilan birlikda mening ovozimni o'chirish uchun harakat qildi. Mendek isyankorlik ruhi oldida na yomg'ir suvi, na kech kuz shamoli, na qora judun kor qilmasa. Men yana cho'qin silishga boshladim. Ey yomg'ir, sen xoin, sen ikki yuzimchi bo'lmay nima? Sen boyning ustiga mi yog'san, gadoyning ustiga mi yog'san? Bu mu sendeki haq adalet? Ey yalğancı yağmur, bahar elçisi men diginin yalğan. Asayişlik kuyuchisi men diginin yalğan. Ekelgidin haqiqi bahar emas, faqatla bir rang. Xoin yağmur, sahardagi tomchangni yalğan. Men yana to'xtamay cho'qan salmoqda edim. Yağı sen bayının ayvan sarayığımı, g'erib miskinning kulahu jannisigimi? Xoin yağmur, qani sendeki vicdan? Bo'ldi bas chaqliq sening adolatingmi? Chanqagan zimin kevser mendiginin qini. Ojiz g'erib to'rigi mendiginin qini. Menden keyin Gulbahor atliq bir jondan tug'ildi diginin qini. Ey xoin yağmur, ko'rdim men 48 bahoringni. Hammasi saxta bahor. Qani mening haqiqiy bahorim. Men yomg'ir bilan urushmoqda edim. Yomg'ir bunga javoban chelaklar usti beshim qo'yilmoqda. Yomg'ir xitoblarimni anglagan bo'lsa kerak, chaqmoq va guldirmomalarni ishqa selib ustimga qo'yilmoqda. Xuddi men uchun yig'layotgan. Men yo'l oyoqlarim bilan Ontario ko'lining girvachlarini dastlab turib,
Yağmurga yana xitap qildi. Ey yağmur, men ne zulümlarni biçip kechirgen bir jangovar millatning farzandiman. Ne yağmuring bilan, ne chaqmoq, ne guldirmamlaring bilan meni qo'rqitolmaysan yoki og'zimni yumdirolmaysan. Ko'zlarimni yumib turib, yuzlarimni osmonga, to'g'risi yomg'ir suyiga tutib turayotgan shu minutlarda mendan nihoyatim uzoqda qolgan vatanimga bir rahmat qarzi qalbimdan kechdi. Pichirladim vatanga. Ey vatan, shuncha zulmlarni boshdan kechirgan turug'liq, isyonkor avlodlarni tarbiyalaganing uchun sana ko'p rahmat. Yomg'ir to'xtadi. Bulut perdelerini qayragan quyosh xuddi sahna kulib chiqqan dangliq naqshchidek ko'k qahrida jilva qilishga boshladi. Xuddi sahna chiroqlaridek ko'k go'zallik berguvchi Hasan Husanmi parladi. Sen Ontario ko'li, xuddi yurakka tekkan bir naqshni anglagan tomoshabindek ustingda quyosh nurining sholalarini jimirlatib qayta jilva qilding. Taptingdan sap bir havo kelib yomg'ir suyida yuyilgan yuzlarimga urildi. Men sana to'ymay baqdim. Sana yana bir qitim sapselib qaradim. Jimirlagan nurlaring bilan xuddi onamning hit bayram kunlari kiydigan zara bosgan tovar ko'ynigiga o'xshab qolgan eding. Kun sahnadan tushib oy chiqdi ustingga. Qora dog' bosgan so'rin talat yuzib. Qarong'ulik otliq navkarni boshlab. Beshimni ko'tarib oyga so'g'uq baqdim. U xuddi yunda chechilgan jinoyatchining bosh surtidek ko'k qahrida sanqilib turadi. Qarong'ulikda salkin suyun garvashlaringga urilganda asta, ammo yaqinliq chiqqan shalaq ovozing xuddi tun nisbida harvikash naqsida etib, hangdan qaytgan dadamning harvisidan chiqqan, men uzoqlardan tonib oldigan u ovozga bek o'xshaydi. Sen va men odamlar barpo qilgan shavqin surallik, yalt-yult chiroqliq, qistan markaziy ko'chalardan uzoqda pichirlashmoqda edik. Gerçi qarong'ulikni so'ymasammu, ammo qarong'ulikning sir to'kishiga eng bop tinch bir kech qo'ynish ekanligidan shubham yo'q. Men odamlardan elib qochgan barliq sirlarimni, dardlarimni sana to'kdim. To'kdimda bo'shadim, rohatladim. Ey Ontario ko'li, helim sen bor ekansan. Senin quyosh, bulut, shamol, yomg'ir, oylar bilan munosabating nim degan yaxshi ha. Sen bilan yana pichirlashdim kech qarong'uligida jimjitqina. Uzunga so'zilgan bir sukunat. Ondan sen javob berding. Hey odam, biz dunyo opirat bo'lgandan tortib mana mushundoq hamkorlashib dunyoni idora qilyapmiz. Kashki odamlarmi seningdek bo'la olsak edi-a. Men yana sen qarab xitob qildim. Ey Ontario ko'li. Odamlar orsi qaytqim yo'q. Odamlar xoin. Odamlar sotqin. Odamlar suhbatga yaramas. Kecha jimjitligida ruhlarimga bir sado kelgandek bo'ldi. Ey ayol, sen bir narsalarni bilishga boshlabsan. Ontario ko'li. Kashki beliq olg'ishlaringdek hur bo'lgan bo'lsam, kashki tong subhida suzuk suvlaringda o'ynaqishib yurgan belijonlaring bo'lgan bo'lsam, kashki dunyo sirlarining hammasini bilib turib sukutga cho'mgan suvlaring bo'lsam. Ey Ontario ko'li. Men subhi, tong,
Səhər qalandiri divanısının sahillərində tünügün var. Tağның senin üstündə qandaq atıdığanlığını körgün var. Aql idraklarım bu huzur alavet beğirşiğuçi qimmatli jimjitlik hüküm sürmekte boylarında. Men gözlerimni asta yumdum. Xiyallarım kanatlandı. Bulutlarım asta yerge qondi. Men bulutlarga mindim. Bilik alğıçlarım çoquruşup maň güç cesaret ve medet beriş üçün maňa ägeşdi. Tağlar yerilip maňa yol berdi. Şamallar bulutlarni ve bulut üstüdeki meni uçurup oval kök qahriga gelip çıktı. Andın udul vatanga taman yol aldı. Tügümäs tosaqlar, çegiralar pastda qaldı. Yırtılgan pasportlar, vizalar ve tügümäs resmiyetler, şuňdek adamlarning waqyraş jaqyraşlarynyň hemmisini arkamga taşlap, top-dogry gün çykyş tarapy qarap uçmakdymen. Ontario atlyk bu bulut meni vatan tupraklaryga qondurganda taň atman edi. Men vatanga taňny, sübhini başlap bardım. Ayaklarımga urulgan muzdek solaryňda endikip, hiyallar aleminden bu alemge gaýtdym. Hayır hoş. Bu hepsi için ýene bir görüşkiçe aman bol. Ontario göli. 2015 ýyl 14 fevral. Kanada, Toronto.